Mana bu modelimizni ham qaranglar, shunaqa asal, shunaqa chiroyli turadi kiseli. Materiali ham zo'rda, shunaqa yumshoqqina. Bundoq qilib ko'rsatay sizlarga. Qaranglar. Yaqindan ko'rsatay. Badaniylar bor, sizlarni duo qiladi buni kiysanglar. Ko'rinishi ham chiroylida, qanaqadir нежный. Qaranglar. Buni расцветка si bor. Oqini, розовый сердечка si, qizil сердечка si bor, varianti bor. И bularni шортик li varianti ham bor. Boya обзор qilib berdim. И bularni лямочка li varianti ham bor. Har xil modellardan olib kelib qo'yganmiz. Keyin mana bunaqa chiroyli. Qaranglar, bu тройка. А buni двойка si ham bor. Mana bu gubkali, qaranglar. Шортик i, tepa qismi ishtoni. Xohlasanglar, шортик i yo'q, двойка li varianti bor. Narxlarini zo'r qilib chiqazganmiz. Mana orqasidagi 130.